Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor va siz Kina Battle kanalidasiz. Bugungi videoda Multi olam jangi loyihasining Dark Side'ning Marvel olamiga hujumi haqida katta masshtabli seriyasi boshlanadi. Orangizda yangi bo'lganlarga eslatib o'taman. Bundan avval chiqargan videoyimda Doktor Manhattan Dark Side'ning Marvel olamiga hujumi haqida aytgan edi. Dark Side. U kim bo'ldi? U bu koinotdagi eng kuchli istilochi. U borgan joylar kulla qonga bulg'angan. Agar ushbu videoni ko'rmagan bo'lsangiz, video sirkasini opisaniyada va belgilangan kommentariyada qoldirganman. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Shunday ekan, kanalga obuna bo'lib, videoga bitta like bosib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Qani unda yaxshilab joylashib olingiz. Boshladik. Demak, Dark Side Superman va Dala bo'lsa va yana bir noma'lum general boshchiligida katta qo'shin bilan Marvel olamiga portal orqali o'tmoqchi bo'ladi. Dastlab bu Marvel olami haqida sizlarga ma'lumot berib ketsam. Voqealar 2018-yilda yuz berayotgan bo'ladi. Doktor Manhattanning juda aqlli ekanini shu yerdan bilib olishimiz mumkinki, agar esingizda bo'lsa, qasoskorlar finalda Thanos Nebula sabab Tony Stark yasagan vaqt qurilmasi orqali 2014-yildan 2023-yilga o'tib qolgan edi va bu olamda Tony Stark uni Temir odamman barmoq chetib yo'q qiladi. Natijada 2014-yilda endi Thanos bo'lmaydi va bu alohida multi olamga aylanadi. Ammo voqealar asosiy olam bilan bir xil parallel tarzda rivojlanadi. Faqat Thanos va Gamora bu olamda bo'lishmaydi. Bu olamda o'zgargan narsa shuki, Thor Ragnarokdan so'ng, ya'ni Asgardni surtur yo'q qilgach uyiga qaytish kerak edi. Ammo bilasiz, Thanos ularni to'xtatish kerak bo'lgan. Ammo bu olamda Thanos yo'q va ular yerga qaytishadi. Demak, Thor oilasi va xalqi bilan yer sayyorasiga, ya'ni Norvegiyaga yo'l oladi. Qolgan voqealar esa asosiy olam bilan bir xil tarzda rivojlanadi. Ammo asosiy olamda galaktikaning Thanos yo'q qilgan sayyoralardagi xalqlar bu olamda omon qolishgan. Bu orqali ba'zi bir narsalar o'zgarib ketgan. Masalan, bu olamda Nick Fury Skrullarga uy topib bergan bo'ladi va Skrullar yerda umuman qolmagan bo'lishadi. Demak, bu koinotda ancha narsalar o'zgargan. Ularni barchasidan xabardor bo'lgan doktor Dark Side shu olamga yuboradi. Albatta, doktor Dark Side bu olamga hujum qilish uchun yetarlicha sabab topib bergani aniq. Chunki Dark Side'da antihayot tenglanmasi yo'q ekan, ya'ni doktor bunday katta qudratga ega ona qutularini va tenglanmani parallel nusxasini yarata olmagan, lekin shunday bo'lsa-da Dark Side DC olamini egallagan. Balkim doktor Dark Side'ga bu olamda cheksizlik toshlarini borligi va ularni Dark Side qo'lga kiritsa yanada katta qudratga ega bo'lishini aytgandir. Ammo toshlar turli xil joylarda saqlanadi yoki ba'zilar hali joyiga qaytarilmagan bo'lishi mumkin. Demak, Dark Side o'z qo'shni bilan bo'linishi kerak bo'ladi. Dastlab Dark Side Dala bo'risiga bu olamni yaxshilab o'rganish uchun ayg'oqchilarni yuborishini aytadi. Natijada Dala chumolisi jangchilarni yerning ko'plab shaharlariga yuboradi va ular yer haqida ma'lumot yig'ishlari kerak bo'ladi. Oradan bir necha haftalar o'tadi. Bu paytda qasosxo'rlar tarqab ketishgan va hamma o'z yo'lidan ketgan bo'ladi. Thor va oilasi esa yerga kelishgan va Norvegiyaga o'rnashishgan bo'ladi. Qasosxo'rlar tarqalganining sababi Tony Stark va Steve Rogers o'zaro urushib qolishgani bo'ladi. Bu olamda atmosferada multi olam yoriqlari bir ochilib, bir yopilib turadi. Doktor Strange olamda bo'layotgan g'alati ishlar sabab PlayStationda o'tirgan temir odamni va uyda qozon kabob yeb o'tirgan xalqni o'z uyiga chaqiradi. Shu paytda New York shahrida kutilmaganda portal ochilib, Dala bo'risi chiqib keladi. Dark Side Doktor Manhattan sababli Marvel olamiga hujumni rejalashtiradi va o'zining generallardan biri Dala bo'risini qo'shni bilan bu olamga yuboradi. Dastlab Dala bo'risi ayg'oqchilarini jo'natadi va qasoskorlar tarqoq holda ekanligini bilgan holda Nyu-Yorkka portal ochib o'zining qo'shni bilan bu olamga o'tadi. Darvoqa bu portal qurilmasini doktor yasab bergan bo'ladi. Bu paytda Doktor Strange temir odam va xalqni o'zini yoniga chaqirib olgan bo'ladi. Eslatib o'taman, bu olamda Thanos yo'q va Hulk, Thor va boshqa Asgardiklar bilan yer sayyorasiga kelishgan bo'ladi va Norvegiyaga o'rnashadi.
Doktor Strange, ya'ni multiolam yoriqlarini paydo bo'layotganini sabablarini aniqlash uchun Halkni, ya'ni Bruce Bannerni yoniga chaqirib qoladi. Ular o'zaro suhbatlari chog'ida katta portal ochilib, Dala Borsa o'zining qo'shni bilan Nyu-Yorkka kirib keladi va hujumni boshlashadi. Temir odam, Hulk, Doctor Strange, Wong birgalikda mahluqlarga qarshi jangni boshlashadi. Strange va Wong o'zining sehrlari bilan mahluqlarni birin-ketin yo'q qila boshlaydi. Temir odam esa havoga ko'tarilib, lazerlar orqali havodagi mahluqlarni urib tushirishni boshlaydi. Bruce o'zining Hulk tanasiga kirgan holda dushmanga qarshi hujumga o'tadi va birin-ketin dushmanlarni yanchishni boshlaydi. Dala Borsini e'tiborini havoda mahluqlarga qarshi kurashayotgan temir odam tortadi va Dala Borsi temir odamga qarshi hujumga otlanadi. Tony darhol Dala Borsiga lazerlar otadi, ammo boltasi yordamida Dala Borsi bundan himoyalanadi. Tony endi portlovchi kichik raketalar otadi va Dala Borsini yerga qulatishga muvaffaq bo'ladi. Dala Borsini bundan jahli chiqib, katta masofaga sakrab Tonyni yonigacha yetib kelib, uni boltasi bilan urib uchirib yuboradi. Stark o'lmagan bo'lsa-da, yaxshigina zarba qabul qilib oladi va o'zini yo'qotadi. Dala Borsi boltasi bilan Tonyni ustiga sakrab zarba bermoqchi bo'lib havoga ko'tariladi. Strange va Wong dushman bilan bo'lganlari sababli yordamga kela olishmaydi. Endi Dala Borsi bolta bilan Tonyni uraman deganda Hulk kelib, Dala Borsini turtib yuboradi. Hulk baland ovozda baqirib, Dala Borsi tomon hujumga otlanadi va Hulk Dala Borsiga zarbalar yomg'irini yo'llaydi va kuchli zarbalar bilan Dala Borsini shokka tushirib qo'yadi. Dala Borsi ham zarbalari bilan javob beradi, ammo bular Hulkga ta'sir qilmaydi va Dala Borsi yerda yotgan boltasini olib Hulkga kuchli zarba beradi. Bu elektrli zarba Hulkni bir necha masofaga uchirib yuboradi. Ammo Hulk katta tezlikda yugurib kelib Dala Borsiga Mark Tysonning zarbasini yo'llaydi va uni bir necha masofaga uchirib yuboradi va uni nokdaun qiladi. Dala Borsi bir amallab o'rnidan turishga muvaffaq bo'ladi. Ha, Dala Borsi ham anoyalardan emas edi. Bu paytda Tony Stark ham o'ziga kelib o'rnidan turadi va havoga ko'tarilib katta tezlikda Dala Borsi tomon uchadi. Tony yo'lida uchragan mahluqlarni raketalari bilan urib tushirib yo'lida davom etadi va Dala Borsini yoniga keladi. Tony jang boshlamasdan avval undan kim ekanligini va nega hujum qilganini so'raydi. Bu olam tez orada hukmdorimga tegishli bo'ladi. Xuddi boshqalari kabi. Sizlar esa odamchalar, o'liklarga aylanasizlar. Ha, ajoyib orzu, ammo biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Yaxshi taslim bo'l va ortinga qayt. Aks holda uzilgan kallang ortga qaytishi mumkin. O'zingga juda ham katta baho berding, odam bolasi. Senga rahm qilmayman. Shu tariqa Dala Borsi boltasi bilan hujumga o'tadi. Temir odam esa maksimum quvvatini lazerga yo'naltiradi va bor kuchi bilan Dala Borsini boshiga lazerini otadi. Dala Borsi havoga ko'tarilishi bilanoq lazer uning boshiga tegadi va Dala Borsini bir necha masofaga uchirib yuboradi va boshini grilga aylantirib qo'yadi. Ammo Dala Borsi yana o'lmaydi. U paytda har doimgidek kech yetib keladigan AQSh armiyasi keladi va vertolyotlar bilan Dala Borsini armiyasini o'qqa tutishadi. Dala Borsi atrofga qarab mag'lub bo'layotganini tushunadi. Bu paytda Hulk chumolilarni o'ldirgandek raqiblarni yanchib tashlab Dala Borsi tomon keladi. Boshi kuyib ketgan Dala Borsi darhol chekinishni buyurib portal ochadi va orqaga yo'l oladi. Shu tariqa ular ortga qaytishadi va birinchi hujum omadsizlikka uchraydi. Temir odam bu haqida Jumaga, ya'ni sun'iy ongga xabar beradi va barchani ogohlantirishni buyuradi. Ortga qaytgan Dala Borsi esa Darkseidga bo'lgan voqealarni aytib beradi. Hukmdorim, biz mag'lub bo'ldik. Ular juda kuchli ekan. Men senga ishongandim, Dala Borsi. Ammo sen ishonchimni oqlay olmading. Yo'q, hukmdorim, menga yana imkoniyat bering. Men albatta ularni bu safar mag'lub etaman. Men senga imkoniyat berib bo'lsam, endi boshqalar ham urinib ko'rishsin. Sen esa vaqting tugadi, Dala Borsi. Shu tariqa Darkseid Dala Borsini lazer otib maydalab tashlaydi. Ha, Darkseid hatto o'zinikilarga ham rahm qilmas edi. Endi esa o'zingni ko'rsatadigan vaqt keldi, Superman. Barchasi sen aytganingdek bo'ladi, hukmdorim.
Qasosxonlar hali meni kim ekanligimni bilishmaydi. Men ularni xuddi chumolilar kabi ezgilab tashlayman. Men senga ishonaman, Superman. Seni tez orada xush xabar bilan kutaman. 3 2 1. Darkseid endi o'zining eng kuchli generali Yovuz Supermanga bu ishni topshiradi. Barchasi sen aytganingdek bo'ladi, hukmdorim. Qasosxonlar hali meni kim ekanligimni bilishmaydi. Men ularni xuddi chumolilar kabi ezgilab tashlayman. Men senga ishonaman, Superman. Seni tez orada xush xabar bilan kutaman. Darkseid Supermanga unga bu olamda barcha narsaga egalik qilish uchun kerak bo'ladigan toshlarni yig'ish kerakligini aytadi va ularni prototipini Supermanga ko'rsatadi. Superman bu toshlar haqida ma'lumot oladi. Ha, bu cheksizlik toshlari bo'lib chiqadi. Supermanga Darkseid toshlarni aniqlay oluvchi navigator beradi. Darkseidga bu toshlar haqida boshqa olamda qasoskorlarni qirib tashlagan doktor Manhattan aytgan bo'ladi. Demak, toshlarni topish roli endi Tanisdan Darkseidga o'tgan. Superman yerda faqat toshlarning 3tasi bor ekanligini aniqlaydi. Shotlandiyada aql toshi, Nyu-Yorkda vaqt toshi, Norvegiyada esa teserak toshi bo'ladi. Teserak toshi Lokida bo'lgan va ular yerga qaytishgan. Qalb toshi, voqelik toshi va kuch toshi esa koinotda bo'ladi. Superman Nyu-Yorkda bo'lgan voqealarni biladi va u yerga hujum qilmaydi. Norvegiyada esa katta qo'shin va kemani aniqlaydi, shu sababdan Shotlandiyaga hujum qiladi. Superman Vision va Wanda bo'lgan Shotlandiyaga portal ochib qo'shini bilan o'tadi va ularni topishadi. Superman Vision va Wandani tepasida turar edi. Ey inson, yaratgan robot, toshni menga ber, aks holda o'lgan tanangdan uni o'zim olaman. Sen kimsan? Ko'rinishingdan sen ham noyob odammisan deyman. Nega senga toshni berishimiz kerak? Hech qachon uni olmaysan, uchar odam. Shunday deyishingizni bilardim. Sizlarni o'ldirishga majburman. Shu tariqa Superman Vision taraf hujumga o'tadi. Vision yerdan ko'tarilib Supermanga o'zini otadi. Ikkovi katta tezlikda bir-birlariga urilishadi va jang boshlanadi. Wanda Visionga yordam bera olmaydi. Sababi mahluqlar bilan ovora bo'ladi. Ularni birin-ketin o'ldiradi. Superman va Vision jangi dahshatli bo'ladi. Superman bir zarbada Visionni uchirib yuboradi, ammo Vision qayta o'nglanib Supermanga qarshi hujum qiladi va Supermanga kuchli zarba beradi. Bu zarba Supermanni katta binoga kirgizib yuboradi, ammo bino ichidan Superman uchib chiqadi va Visionga juda kuchli zarba beradi. Bu zarba Visionni bir necha kilometrga uchirib yuboradi. Vision yerga qattiq qulab tushadi, Superman tezlikda bu yerga yetib keladi. Vision darhol lazerini otadi, Superman ham lazer bilan javob beradi. Ha, bu holat juda qiziq edi. Ikkovi ham bor kuchi bilan lazer ochishadi va bir-biriga tekkan lazer katta chaqnoq hosil qiladi. Natijada aql toshidan chiqayotgan lazer Supermanning lazerini yorib o'tadi va Supermanga tegadi va bir necha masofaga uchirib yuboradi. Superman nega bu tosh muhim ekanligini tushunib oladi. Superman darhol Visionni skanerlaydi va tanasini tuzilmasini bilib oladi. Bu paytda Vision katta tezlik bilan Superman tomon uchib keladi. Superman esa sekin ko'rish orqali Visionni hujumiga chap beradi. Superman bunga javoban bitta zarba berib Visionni uylarning ichiga kirgizib yuboradi. Superman darhol uyning ichiga uchib kiradi. Visionga zarba beraman deganda Vision tanasini atom holatiga keltiradi. Bu holatda Supermanning zarbalari Visionni tanasidan o'tib ketadi. Vision aql toshi bilan lazer otadi va Supermanni ancha orqaga uchirib yuboradi. Wanda jang qilayotgan joyda esa Wanda bir o'zi katta qiyinchilikka uchraydi va bu yerga Kapitan Amerika, Sam va Natasha yetib kelishadi va Wandaga yordam berishadi, ammo Wanda kutilmaganda jarohat oladi. Axir Wanda bir o'zi ko'plab mahluqlarga qarshi kurashayotgan edi. Bu paytda Visionga xabar keladi. Steve Rogers Visionni qayerda ekanligini so'raydi va Wandani jarohat olganini aytadi. Vision darhol havoga ko'tarilib, Wanda taraf uchib ketadi. Superman bu paytda o'ziga keladi va Visionning orqasidan uchadi. Vision Wanda joylashgan manzilga yetib keladi.
ammo orqasidan Superman ham yetib keladi. Kapitan darhol Supermanga hujumga o'tishni buyuradi. Sem havoga ko'tarilib Supermanga o'qlar uzadi. Ammo o'qlar Supermanga ta'sir qilmaydi. Bu paytda kapitan Supermanga qalqonini otadi. Superman esa Semga lazerni otadi va bir paytda qalqonni ham ushlab oladi. Lazer Semga tegib, Semni yerga qulatadi. Qalqonni ushlab olgan Superman bor kuchi bilan qalqonni kapitanga otadi. Kapitan qalqondan bir amallab qochib qoladi. Superman esa kapitan yoniga tezlik bilan uchib kelayotganda Vision Supermanni yo'lni to'sadi. Superman shu zahoti Visionga muzli nafas berib uni joyida qotirib qo'yadi. Bu paytda Kapitan Amerika Supermanni yoniga kelib kuchli zarba beradi, ammo o'zining qo'li jarohat oladi. Ha ha ha, odamcha, meni shu juda zaif zarbang bilan yiqitmoqchi bo'ldingmi? Hozir senga zarba qanday bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Va kapitan qalqonini qo'lga oladi va Supermanga zarba beradi, ammo Supermanga hech narsa qilmaydi. Superman kapitanga kuchli zarba beradi. Zarba qalqonga tegib qo'shib kapitanni ham uchirib yuboradi. Zarba natijasida kapitanga juda og'ir jarohat yetib, uni suyaklari sinib ketadi. Agar zarba to'g'ridan-to'g'ri kapitanga tekkanida Steve omon qolmas edi. Bu paytda Natasha kelib Supermanga o'q uzadi. Supermanga afsuski bu o'qlar ta'sir qilmaydi. Natijada Natasha elektrli o'qlar otadi, ammo bular ham Supermanga ta'sir qilmaydi va Superman bunga javoban lazer otib Natashani boshini parchalab tashlaydi. Va shu zahoti Natasha o'ladi. Bu paytda portal ochilib, Hulk va Temir odam chiqib kelishadi va jangga qo'shilishadi. Mahluqlarni tinchitgan Hulk katta ovozda baqirib Superman tomon yugurib keladi. Temir odam esa Superman tomon raketa otadi. Raketani Superman ushlab oladi va Hulk taraf otib yuboradi. Hulk portlash sabab yerga qulaydi. Superman esa aqlini ishlatib portal ochib katta tezlikda Visionni ushlab portalga kirib ketadi. Hulk esa bu paytda kech qoladi. Superman va Vision Darkseidning yonida paydo bo'lishadi. Vision kuchli zarba sabab yerga qulaydi. Mana hukmdorim, senga birinchi toshni olib keldim. Ha, bilan xursandman. Men toshni o'zini ko'raman deb o'ylagan edim, ammo toshni egasini ham olib kelibsiz. Ha, biz ularga yetarlicha e'tibor bermagan ekanmiz. Ular rostdan ham juda kuchli ekanlar. Uni tanasi ham juda kuchli ekan, mening juda kuchli zarbalarimga ham dosh bera oldi. Kim bo'lsanglar ham maqsadingizga yeta olmaysizlar. Men toshni osonlikcha berib qo'ymayman. Va jahli chiqqan Vision Darkseidga hujum qiladi. Darkseid esa Visionga omega nurini otadi va Visionni yerga qulatadi. Vision tanasi bu nur natijasida teshiladi va Vision chalajon holatga kelib qoladi. Afsus, sen qanchalar kuchli bo'lmagan. Meni oldimda oddiy bir temir tersaksan xolos. Meni o'ldirganing bilan baribir maqsadingga yeta olmaysan. Men ortimdan boshqalar ham kelishadi. Maslahating uchun rahmat. Endi seni kuning tugadi, chala robot. Boshqalarni ham boshiga hali seni kuning tushadi. Shunday deb Darkseid yana bir bora Omega nurini otadi va Visionni tanasini bo'lib yuboradi. Vision esa vafot etadi. Darkseid Visionni ko'tarib, aql toshini undan sug'urib oladi. Biz birinchi toshni qo'lga kiritdik. Ammo bildikki, bu sayyora, bu odamchalar juda ham qaysar ekanlar. Ular qattiq qarshilik qilishar ekan, ammo men bunga chek qo'yaman. Superman, ikkinchi generalni ham ishga soladigan payt keldi. Uni topa, shimoliy yerga hujumga o't. Aytganing bajariladi, hukmdorim. Qora Adam, seni Darkseid kutmoqda. Wong, Steve va boshqalarini kamartajga olib ketadi, chunki Amerika endi juda xavfli joy bo'lib qoldi va kamartaj esa Osiyoda, ya'ni Nepalda joylashgan va ko'zdan pana joydaligi sababli jarohat olganlarni Wong o'sha yerga olib ketdi. Stark Visionni yo'qolganini boshqalarga aytdi. Va Strange katta ehtimol bilan ularning barchasi cheksizlik toshlariga taqalganini tushundi. Strange boshqalarini, ya'ni o'rgunchak odam, chumoli odam, Rodi va Clintni ham olib keldi. Bu paytda Superman Qora Adam bilan Darkseidning yoniga keladi
barchada savol tug'iladi, qora adam qayerdan kelib qoldi deb. Darkside DC olamini bosib olganda Superman Adolat Ligasini o'ldiradi va Misrdagi jangda Superman qora adam bilan jang qiladi. Superman katta qiyinchilikka uchraydi va Dalibors ham Supermanga yordam beradi va birgalikda qora adamni yengishadi. Ammo Darkside katta qudratga ega, qora adamni o'ldirishni o'rniga uni qo'shilishini va evaziga xalqini tirik qoldirishini aytadi. Bundan buyon qora adam menga xizmat qilasan. Mening eng yaxshi generalim bo'lasan. Axir Darkside'ga kelgusi rejalarini amalga oshirishda kuchli qahramonlar kerak edi. Natijada qora adam ham Darkside'ga qo'shiladi. Men ular jangini ancha avval kanalimda chiqargan edim. Xabaringiz bor, bularning barchasi Doktor Manhattan ishi va rejasidan o'rin olgan edi. Shunday qilib Superman va qora adam birgalikda qo'shin bilan Norvegiyaga, ya'ni Asgardliklar joylashgan hududga portal ochishadi. Darkside ham ahmoq emas, u bekorga aynan Norvegiyaga qora adamni yubormayapti, demak u bir nimalarni ham biladi. Katta qo'shin va buyuk ikki kuchli ikkita qahramon Asgardga kelishadi. Superman havoda uzilgan Visionni boshini ko'tarib turar edi. Ey o'zga yerliklar, menga ko'k toshni beringlar, aks holda barchangiz qo'limda turgan murdaning holiga tushasizlar. Va sahnaga to'r janoblari chiqib keladi. Sen bizni yerimizga bostirib kelding. Bizni, jamoadoshlarimizni va ko'plab yerliklarni o'ldirding. Buning uchun javob berasan. Kim bo'lsang ham endi bu yerdan omon chiqmaysan, barchasi uchun javob berasan. Ajoyib nuqt bo'ldi. Sizlarni yaxshi gapga ko'rmasligingizni bilardim. Demak, bugun sizlarni so'nggi kuningiz ekan. Hech qaysingizga shafqat qilmaymiz. Qani, barcha hujumga. Shu tariqa hujum boshlanadi. Thor, Valkyria, Loki, Heimdall, Korg birgalikda mahluqlarga qarshi jangni boshlashadi. Thor chaqmoqlar bilan mahluqlarni kuydirib tashlab jang qiladi. Heimdall esa o'zining o'tkir qilichi bilan birin-ketin raqiblarini o'ldiradi. Loki ham pichoqlari orqali raqiblarini so'yib tashlaydi. Valkyria ham jangga qo'shilib Thorga yordam beradi. Asgardni tirik qolgan askarlari raqiblarga qarshi kurashishadi. Qora adam mahluqlarni o'ldirayotgan Valkyriyaga ko'zi tushadi va unga hujumga o'tadi. Valkyria qilichi bilan qora adamga qarshilik qilmoqchi bo'ladi, ammo sekin ko'rish orqali adam Valkyriyani hujumiga chap berib, kuchli zarba bilan Valkyriyani uchirib yuboradi. Korg o'zining o'quzar quroli bilan qora adamga o'q uzadi, ammo adamga hech narsa qilmaydi. Adam esa Korgga chaqmoq otib, uni parchalab tashlaydi. U paytda Heimdall uchib kelayotgan raqibni sakrab qilichi bilan o'ldirib, Superman tomon otib yuboradi. Superman buni ko'rib katta tezlikda Heimdallga hujum qiladi. Heimdall qilichi bilan Supermandan himoyalanadi, ammo sekin ko'rish va super reaksiya Supermanga ustunlik beradi va Heimdallni hujumiga chap beradi va unga kuchli zarba berib, ushlab havoga ko'tariladi. Heimdall Supermanga qanchalik qarshilik ko'rsatmasin, befoyda bo'ladi. Ular Supermanga ta'sir qilmaydi. Thor buni uzoqdan ko'radi va Superman tomon yuguradi. Ammo Superman Heimdallni boshini ushlab sindirib tashlaydi va yerga tashlab yuboradi. To'g'ri baqirganicha Heimdallning yoniga yuguradi. U paytda Valkyriyaning yoniga yetib kelgan qora adam Valkyriyaga kuchli zarbalar beradi va Valkyriyani deyarli hushsiz holatga keltiradi va qora adam chaqmoqlari bilan uni urmoqchi bo'lganida orqadan nayza sachiladi. Bu Loki edi. Qora adam orqasiga buriladi. Loki orqaga yurib boradi. Qora adam tezlikda Lokiga hujum qiladi, ammo uni tanasidan o'tib ketadi. Bu Lokini shunchaki nusxasi bo'ladi. Qora adam orqasiga qaraganida esa Valkyriya bu yerda bo'lmaydi. Demak, Loki uni olib ketadi. U paytda Natashani dafn qilishayotgan Wong va qasoskorlar barchasidan xabar topishadi va portal ochib sehrgarlar va Hulk, Temir odam va boshqa qasoskorlar jangga qo'shilishadi. Shu lahzada Heimdallning jasadi ustida g'azabda o'tirgan Thor o'rnidan turadi. Superman o'ylab o'tirmay lazer otib Thorni orqaga irg'itib yuboradi. Bu paytda Hulk sakrab kelib Supermanga zarba beradi va uni yerga qulatadi. Qora adamga esa raketalar uchib keladi va bir nechtasiga qora adam chap beradi, ammo oxirida Stark lazer orqali orqadan adamga hujum qilib uni boshqa binoga uchirib yuboradi. Jang bo'layotgan boshqa yerda o'rnidan turgan Superman o'zi taraf otilib kelayotgan Hulkka hujum qiladi.
Superman katta tezlikda Hulk'ga otilib, uni dengizga uchirib yuboradi. Ammo Hulk u yerdan ham qutulib chiqadi va Supermanga Tysonning zarbasini beradi. Bu zarba Supermanni uylarning ichiga kirgizib yuboradi. Superman lazer otib Hulkdan himoyalanmoqchi bo'ladi, ammo Hulkga bu lazer ham ta'sir qilmaydi. Superman muzli nafasni ham ishlatadi, ammo Hulk undan ham qutulib chiqadi. Thor esa bu orada katta chaqmoqlar bilan mahluqlarni parchalashni boshlaydi. Va ikkovi bir-biriga juda kuchli zarbalar berishadi. Ammo hech biri taslim bo'lmaydi. Oxir-oqibat Superman unga juda kuchli zarbalar berib, yerga qulatadi va uni havoga ko'tarib uchadi. Superman Hulkga dahshatli zarba berib, yerga kirgizib yuboradi. Taxminan million tonnalik zarba qabul qilib olgan Hulk hushidan ketadi. Bu paytda qora adam bino parchalaridan g'azabda otilib chiqadi va temir odamga chaqmoq otadi. Stark chaqmoqlarga chap beradi, uchib kelib Stark qora adamga zarba beradi, ammo adam Starkni qo'lini ushlab oladi va unga juda kuchli zarba berib, uni havoga ko'tarib chaqmoq otmoqchi bo'ladi. Ammo shu payt ko'ziga to'r tegadi. Ha, bu o'rgimchak odam edi. U qora adamga to'r otib, uni yerga tortib pastga qulatadi. Pastga qulagan qora adam g'azabda chaqmoq bilan Starkni ham, Peterni ham juda orqaga uchirib yuboradi. Hemdalning o'limidan qattiq g'azabda bo'lgan Thor havoga ko'tariladi. Osmonni qora bulutlar qoplaydi va gumburlaydi. Thor tepaga qarab chaqmoqlarni chaqiradi. Hulkni tinchitgan Superman to'rt taraf uchadi, ammo Wong sehrli zanjirlari bilan Supermanni ushlab oladi. Ammo Superman orqaga qarab Wongning boshiga lazer otadi. Wong himoya sehrini qo'llasa-da orqaga uchib ketadi. Shu payt to'satdan ulkan gavdali chumoli odam paydo bo'ladi va Superman tomon zarba beradi. Ammo Superman bir qo'lida bu zarbani ushlab oladi va katta tezlikda chumoli odamni jag'iga super zarba berib, uni ham knockdown qiladi. Ha, Supermanni hech kim to'xtata olmaydi deb turganimizda esa bu paytda million megavatt bo'lgan chaqmoqlar Supermanga tegadi va Supermanni yuzlab metrga uchirib yuboradi. Supermanni bu chaqmoqdan mazasi qochadi va yerga qulaydi. U hatto o'rnidan turishga ham qiynalib qoladi. Bu paytda esa Thor Heimdallni ustida turardi. Heimdall, otam haqqi qasam ichaman. Men sen uchun qasos olaman. Ruhing shod bo'lsin, ina. Shunday deb, Thor ko'zlari chaqnagan, tomirlardan chaqmoq oqayotgan payt Heimdallni qilichini oladi va havoga ko'tarilib, Supermanning ustiga keladi. Demak, 7-qismni boshlaymiz. O'tgan qismda ko'plab voqealar bo'lib o'tdi. Superman qora adam bilan Norvegiyaga, ya'ni yangi Asgardga hujum qildi. Buning natijasida Supermanning qo'lida Heimdall vafot etdi. Valkyriya esa jarohat oldi. Ular qiyinchilikda qolishganda boshqa xassaskorlar yordamga kelishdi. Lekin Superman Hulk Wong chumol odamni yo'lidan olib tashladi. Ammo Thor katta g'azabda Superman tomon chaqmoq otdi. Natijada Superman yerga quladi. Thor Heimdallni qilichini qo'liga olib, havoga ko'tarildi va Superman tomon uchib uning ustiga qilichini sanchib qo'yish uchun tushayotgan paytda temir odam va o'rgimchak odamni mazasini qochirgan qora adam katta tezlikda Thorga urildi va uni itarib yubordi. Thor o'rnidan turdi va qora adamga ko'zi tushdi. Yagona chaqmoq otadigan men deb o'ylaganmiding? Bu sehrlaring men uchun hech qanday ahamiyatga ega emas. Menga buni farqi yo'q. Men barchasi uchun qasos olaman. Shu tariqa endi qora adam va Thor jangi boshlandi. Thor qilichini qo'liga olgan holda qora adamga hujumga o'tadi. Qora adam sekin qo'lish orqali Thorni qilichi bilan bergan zarbalarga chap beradi va Thorga kuchli zarba berib, uni bir necha masofaga uchirib yuboradi. Thor yana o'rnidan turib Adamga chaqmoq otadi. Adam ham bunga javoban chaqmoq otadi. Ikkita chaqmoq bir-biriga urilish orqali ular turgan atrofni vayron qiladi. Qora adam katta tezlikda Thorga hujum qilib, uni havoga ko'tarib, unga kuchli zarbalar berib, yerga kirgizib yuboradi. Ammo Thor yana o'rnidan turadi. Qora adam bunga hayron qoladi va yana hujumga o'tadi va ayovsiz jang bo'ladi. Ikkovi bir-birlariga kuchli zarbalar berishadi, ammo ikkovi chekinmay yana hujum qilib, bir-birlari bilan zarbalar almashishadi. Qora adam yuk mashinasini ko'tarib Thorga otadi, ammo Thor qilich bilan mashinani maydalab tashlaydi. Qora adam katta g'azabda Thorga juda kuchli va aniq zarba beradi va bu zarba Thorni uzoqqa uchirib yuboradi. Va qora adam Thorni ustiga chiqib, unga dahshatli zarbalar beradi.
kutilmaganda to'rni ko'zlaridan chaqmoq chaqnab ustida zarbalar berayotgan qora adamga kuchli chaqmoq otadi va bu zarba qora adamni osmonga uchirib yuboradi. Bu paytda Superman o'ziga kela boshlaydi. Temir odam, o'yinchak odam va Hulk ham o'zlariga kelishadi. Ammo portaldan dahshatli mahluqlar chiqishda to'xtamaydi. Kutilmaganda kuchli qurollangan va umuman Darkseid qo'shinidan farq qiluvchi katta o't ochuvchi kemalar paydo bo'ladi va ulkan dronlar qo'shini chiqib keladi va barchaga hujum qiladi. Bu paytda Wong va Loki birgalikda Asgardliklarni xavfsiz joyga ko'chirishadi va Loki orqaga qaytib akasiga yordam berishini aytadi. Superman o'ziga kelib qora adam va Thorni jang qilayotganini ko'radi va yordamga boraman deganda Supermanni oldidan temir odam va o'rinchak odam chiqadi va darhol hujumga o'tishadi. Temir odam lazer otib hujum qiladi. Superman ham bunga javoban lazer otadi va ular o'rtasida ham jang boshlanadi. Temir odam Supermanga yaxshigina zarbalar beradi. Peter to'lar otib Supermanni bog'lamoqchi bo'ladi, ammo Superman to'larni juda osonlik bilan yirtib tashlaydi va Peterga dahshatli zarba berib uni nokdaun qiladi. Bu paytda jangga chumoli odam ham qo'shiladi va chumoli odam ham Supermanga qarshi hujum qiladi. Chumoli odam goh kichiklashib, goh kattalashib Supermanni chalg'itadi. Shu paytda temir odam juda kuchli lazer bilan Supermanga otadi va lazer Supermanni uchirib yuboradi. Ammo Superman katta g'azabda temir odamga kuchli zarba berib uni ham uchirib yuboradi va turli xil nayranglarni qilayotgan chumoli odamni ushlab oladi va chumoli odamni Superman majag'lab tashlaydi va chumoli odam o'ladi. Temir odam bombalar otib Supermanni portlatib yuboradi, ammo Superman hech narsa qilmaydi. Superman katta tezlikda uchib kelib bitta zarbasi bilan Starkni katta masofaga sayohat qildiradi. Bu paytda Thor Heimdallni Hofun deb ataluvchi qilichni qo'lga oladi va osmonga ko'tarib, Prefiriosni chorlaydi. Osmonda katta quvvat paydo bo'lib, qora adamni ustiga tushadi va uni yerga mixlab qo'yadi. Adam katta quvvat sabab mazasi qochadi. Ammo o'rindan turib Thorga zarba beraman deganda, Thor qora adamni hujumiga chap berib, qilichni tezlikda qora adamni ko'ksiga sanchib qo'yadi. Qora adam buni kutmagan edi. Va qora adam yerga yiqiladi. O'rnidan tura olmay qoladi. Eslatib o'tamiz, bu qilich kosmik qudratga ega Hofund qilichi bo'lib, har qanday ma'budni yaralashi yoki o'ldirishi mumkin. Qilichni sug'urib olib, to'r qora adamning kallasini olaman deganda orqadan dronlar hujum qiladi va to'rni chalg'itadi. Stark va Peterni tinchitgan Superman orqaga qaraydi va to'rni ko'radi va darhol hujumga o'tadi. To'r va Superman havoda bir-birlariga to'qnash kelishadi. Barchasiga chek qo'yadigan payt keldi. Endi chaqmog'ing ham, qo'lingdagi qilich ham senga yordam bermaydi. Meni Superman deyishadi. Bu qilich hozir seni kallangni oladi. Superman lazer, Thor chaqmoq otadi. Superman va Thor havoda jang qilishadi va bir-birlariga kuchli bo'lgan zarbalarni berishadi. Superman xalqni tinchitgan zarbasini Thorga ham qo'lladi va Thorni yerga qulatadi. Thorni bu zarbadan ancha mazasi qochadi va yerda o'rnidan tura olmay qoladi. Ha, Thor qora adam bilan jangda ham katta kuch yo'qotgan edi va Superman Thorni yerda yotgan qilichini o'z qo'liga oladi va Thorga sanchmoqchi bo'ladi. Shu paytda Superman yoniga qora adam keladi va qilichni unga berishini va o'zi bu ishni bajarishini aytadi. Superman qilichni unga beradi va to'satdan qora adam qilichni Supermanga sanchmoqchi bo'ladi. Axir bu Loki edi. Demak, Loki qora adamni ko'rinishiga kirib olgan edi. Ammo bu gal bunday rang o'xshamay qoladi. Superman kuchli reaksiyasi sabab qilichni ushlab oladi va Lokini bo'ynidan bog'ib, uni lazer bilan boshini maydalab tashlaydi. Va Lokini sehri yo'q bo'lgach, bekitib yurgan teserak yerda paydo bo'ladi. Superman teserakni qo'lga oladi. Thor Lokini ko'rib, bundan baqirib yuboradi va kuchli chaqmoq bilan Supermanni uchirib yuboradi. Shu paytda Supermanga qo'ng'iroq keladi. Diqqat qilar, toshni topdingmi? Ha, men ko'k toshni topdim, u qo'limda. Yaxshi, ortiq jang qilib o'tirma. Bizni dronlar bu yerda to'liq nazoratga olishdi.
Men o'zimning millionlab dronlarimni sayyora bo'lib tarqatdim. U yerdan zudlik bilan ketinglar. Biz boshqa toshni Sharqiy Osiyoda ekanligini aniqladik. Darkside bizga tezroq toshlarni topishni buyurdi. Bu yerda jang qilish esa befoyda. Seni tushundim, biz qaytamiz. Va Superman qora Adam tomon uchib ketadi. Bong esa barchaga chekinishni buyuradi va barcha qasosxo'rlarni kamartajga olib ketadi. Ha, afsuski Darkside'ning qo'shini yerni egallamoqda va butun dunyo bo'ylab urush boshlanmoqda. Bu paytda Superman esa qora Adamning yoniga keladi. Qora Adam, bu yerdan ketamiz. U barchasini aniqlabdi. Ha, Darkside'ning Lex Luthordek aqlli yordamchisi bor ekan. Biz tez orada g'alaba qozonamiz. Shu tariqa ular Norvegiyani tark etishadi. Demak, Darkside'ning qo'lida Lex Luthordek aqlli yordamchisi bor. Bilmaganlarga aytib o'tishim mumkin, Lex Luthor DC olamida Supermanning asosiy dushmani hisoblanadi va eng boy, juda aqlli, ko'proq Tony Starkka o'xshab ketadigan personaj hisoblanadi. Demak, Darkside yerga hujum qilganda, Adolat Ligasi unga qarshi chiqishgan va Darkside'ning ko'plab generallarini o'ldirishgan. Shu sabab unga aqlli yordamchi kerak bo'lgan, ya'ni yerliklarni yaxshi biladigan inson va Superman Darkside'ga Lex Luthorni taklifini beradi. Chunki bu paytda Superman allaqachon yovuz Supermanga aylangan bo'ladi. Lex bu paytda qamoqda bo'lgan va ozod bo'lgach, Darkside uchun yangi texnologiyali qurollar yasagan va toshlarni topadigan navigatorni ham Lex o'ylab topgan. Lex dronlar qo'shini orqali butun dunyoga hujum qiladi va butun dunyo bo'ylab janglar boshlanadi. Doktor Strange bu paytda kamartajda barcha qasosxo'rlarni kutib oladi va ularga Nick Fury'ga ham xabar berganini aytadi. Thor Strange'ga Tesseract'ni boy berganini va raqib safida ikkita juda kuchli dushman bor ekanligini, ular juda ham qudratli ekanligini aytadi. Va Thor Doctor Strange'dan vaqt toshini ishlatib ko'rishni so'raydi. Strange vaqt toshi orqali kelajakni ko'radi va qattiq qo'rquvda o'ziga keladi. Senga nima bo'ldi, Strange? Kelajakni ko'rdingmi? Voqealar qanday ekan? Biz g'alaba qozongan ekanmizmi? Anig'ini ko'ra olmadim, ammo asosiy dushmanimiz sen aytgan dushmanlar emas. Ammo ularni yengishning yagona yo'li o'sha qora kiyimlini o'ldirmaslik ekanini bildi. Ular ajoyib suhbat qurishayotgan paytda, bu paytda kamartaj osmonida uchar kemalar paydo bo'ladi va dronlar hujumga o'tadi. Sehrgarlar sehr orqali himoya qobig'ini hosil qilishadi. Bu paytda Superman va qora Adam Darkside'ga Tesseract'ni topshiradi. Bu paytda Lex kuchli raketalar bilan kamartajni o'qqa tutadi. Natijada Strange chekinishni buyuradi. Jarohatlari tuzalib qolgan Steve ketish uchun yerda yagona xavfsizroq joy qolganini va u joyni vakanda deb atashlarini aytadi. Shu tariqa Strange portal ochib barchani u yerga o'tkazadi. Tez orada afsuski kamartash ham vayron bo'ladi. Barcha tichali qirolligi ostidagi vakandaga kelishadi. Oradan bir kun o'tdi. Bu paytda dunyo bo'ylab barcha davlatlar o'zlari uchun kurashishmoqda va ko'plab shaharlar vayron bo'lmoqda. Va nihoyat Lex Luthor Wakandani topishga muvaffaq bo'ladi. Va nihoyat so'nggi jangga barcha shaylanadi. Superman, Qora Adam, Lex Luthor birgalikda katta qo'shin bilan Wakanda yeriga kirib kelishadi. Ularning orqasida esa DC olamining eng kuchli yovuzi Darkside turar edi. O'tgan qismda Superman, Qora Adam, Lex Luthor sabab qasoskorlar Norvegiyani tark etishga va chekinishga majbur bo'lishdi va kamartajga borishgan edi. Ammo Lex Luthor kamartajga dronlar qo'shini bilan hujum qilib vayron qiladi. Natijada qasoskorlar yagona chekinish mumkin bo'lgan joyga, ya'ni Wakandaga borishga majbur bo'lishadi. Bu vaqtda dunyo bo'ylab katta urushlar boshlanadi, chunki Darkside qo'shini barcha joylarga hujum qiladi.
Bu vaqtda Lex Luthor Wakandani aniqlaydi va Superman Qora Adam Lex Luthor bilan Wakandaga katta qo'shin bilan kelishadi. Darkseid ham bu yerga kelib o'z generallariga toshni topishni buyuradi. Wakanda atrofida uchar kemalar va katta qo'shin paydo bo'ladi. Buni ko'rgan T'Challa barchaga tayyorgarlik ko'rishni aytadi va qasoskorlar jangga shaylanishadi. Lex Luthor kemalarga o't ochishni buyuradi. Ulkan kemalar Wakanda taraf o't ochadi, ammo Wakanda himoya tizimi raketalarni tutib qoladi. Bir necha o'q uzishlar ham foyda bermaydi. Shahar himoya devori bilan o'ralgan. Undan qanday qilib o'tamiz, Luthor? Agar raketalar ish bermasa, sehr ish berishi mumkin. Qora Adam shunday chaqmoq hosil qilganki, bu devorlarni yorib o'ta olsin. Hozir ularga himoya devorlari qanchalik zaif ekanligini ko'rsatib qo'yaman. Va Qora Adam o'zining kuchli chaqmoqlarini devor tomon otadi. Bu chaqmoqlar devorlarni ancha zaiflashtiradi. Natijada o'sha joyga Superman ham lazer otib devorlarni teshishga muvaffaq bo'ladi va drollar va maxluqlar devorni buzib o'ta boshlashadi. Jen Urson ular himoya devorini buzishmoqda. Endi nima qilamiz, T'Challa? Bizda boshqa imkon yo'q edi. Diqqat qasoskorlar, meni eshiting. Biz hayot va mamot orasida turibmiz. Bugungi kun barchasini hal qiladi. Yo qolamiz, yo o'lamiz. Nima bo'lganda ham biz birgalikda kurashamiz. So'nggi qonimiz to'kilgunicha jang qilamiz. Qasoskorlar, o'zingizda nimalarga qodir ekanligingizni ko'rsatib qo'ying. Barchangiz tayyormisiz? Qani unda hujumga. Shu tariqa tuzalib qolgan Stiv, Sem, Wanda, Valkyrie va boshqa qasoskorlar hujumga o'tishadi va katta jang boshlanadi. Bruce o'zining yashil formasiga kirib hujumga o'tadi va maxluqlarni yanchishni boshlaydi. Rodi va Sem havoga ko'tarilib, birin-ketin dronlarga o'q uzib, ularni yerga qulatishadi. O'rgimchak odam ham Stark bergan kostyum orqali maxluqlarni birin-ketin yo'q qilishni boshlaydi. Tony Stark esa o'zi uchun vibraniumdan yasalgan yuqori quvvatli kostyumini kiyadi. Bu paytda Darkseid Lex Luthorga, Supermanga va Qora Adamga toshni topishni buyuradi. Lex qurilma orqali toshni binoda ekanligini ko'radi va barchaga bu haqida xabar beradi. Superman bino tomon uchayotganda uni yo'lidan Hulk, Qora Adam yo'lidan esa Sem va Thor chiqadi. Lex Luthor darhol havoga ko'tarilib bino tomon uchadi. Ha, Lex Luthorda uchadigan kostyumlar ham bor. Ammo uni Rodi ko'rib qoladi va orqasidan o'q uzadi. Lex buni ko'rib orqaga qarab elektron tizimlarni o'chirib qo'yadigan impulsli raketa otib Rodini yerga qulatadi. Rodi bu haqida Starkga xabar beradi. Stark esa darhol Lex tomon uchadi va ikki olamning aqlli va boy qahramonlari to'qnash kelishadi va darhol Stark hujumga o'tadi. Bu paytda Hulkka yuzlab dronlar o'q uzishadi. Ammo Hulkka hech narsa qilmaydi va Hulk havoga sakrab dronlarni yerga qulatadi. Shu paytda Superman uchib kelib Hulkka Tysonning zarbasini berib yerga uchirib yuboradi. Hulk yerga qulaydi. Superman Hulkning yoniga keladi va lazer otmoqchi bo'ladi. Shu paytda Qora Panther kelib Supermanga zarba beradi. Zarba Supermanni biroz joyidan siljitadi va Superman bitta tepib T'Challani uchirib yuboradi. Bu paytda Qora Adamni chaqmoqlardan Sem qochayotgan bo'ladi. Oxir-oqibat Semni Qora Adam ushlab oladi va yerga uloqtirib yuboradi. Ammo to'satdan unga ulkan kema ustiga qulaydi. Buni qilayotgan g'azabga to'lgan, vobshem qichuv narsa bo'lgan Wanda edi. Va nihoyat Wanda maydon o'rtasiga kelib dronlarni birin-ketin yerga qulatadi. Qora Adam ustiga bir necha million tonnalik kemani qulatib, Qora Adamni kemani tagida qoldiradi. Boshqa lokatsiyada esa Stark va Luthor bir-bir bilan jang qilishmoqda. Ikkovi o'zlarining arsenalida bor qurollardan foydalanishmoqda. Ammo Lexni raketalari, lazerlari Starkni vibraniumdan yasalgan kostyumi sabab ta'sir etmayapti. Natijada Lexni impulsli quroli ham ish bermaydi. Stark esa Lexni ushlab oladi va o'zining nanotexnologiyasi bilan Lexni kostyumini egallab qoladi. Shunday deb Stark lazerli qilichini Luthorni ko'ksiga sanchadi va Luthorni pastga tashlab yuboradi. Superman buni ko'rib Darkseidga xabar beradi va Stark tarafga uchib ketadi. Ammo Hulk yana uni yo'lini to'sadi va Superman bu gal boshqacha ish tutadi va Hulkni ushlab koinotga olib chiqadi va Hulkni tashlab yuboradi. Bilasiz, Hulk koinotda nafas ola olmaydi va Superman yerga uchadi. Wanda va Thor bu paytda dushmanlarning kemalarini birin-ketin yerga qulatadi. Superman yerga qaytib kemalarini yo'q qilayotgan Wandaga ko'zi tushadi va hujumga o'tadi.
Superman katta tezlikda uchib kelayotgan paytda unga chaqmoq tegadi va uni yerga qulatadi. Superman o'rnidan turaman deganda Wanda ham kelib uni sehri bilan ko'tarib yerga uradi. Superman darhol lazer otadi, Wanda himoya sehri bilan lazerni qaytarishga muvaffaq bo'ladi. Bu yerga Thor yetib kelib Wandaga bu meni jangim deydi. Wanda boshqa mahluqlar bilan kurashishga ketadi. Thor va Superman yana to'qnash kelishadi va jang boshlanadi. Thor qilichni olib Superman bilan jang qiladi. Superman kuchli zarbalar beradi, ammo Thor ham bunga javoban qilich bilan Supermanga zarba berib uni yaralashga muvaffaq bo'ladi. Superman jarohatdan yerga yiqiladi. Thor qilichini Supermanga sanchmoqchi bo'ladi, ammo Strange'ning gaplari esiga tushib qoladi va Thor chalg'ib qoladi. Superman jarohatga qaramasdan to'xtamaydi va Thorga katta tezlikda hujum qilib, unga juda kuchli zarbalar bera boshlaydi. Thor bularga javob berishga ulgurmaydi va Thor yerga yiqiladi. Bu paytda ustidagi kemani chaqmoq bilan parchalab tashlagan Qora Adam bino taraf uchadi. Unga yo'lida chumol odam ulkan gavdaga kirib qarshi chiqadi va uni turtib yuboradi. Buning natijasida esa Qora Adam yerga qulaydi. Adam o'rnidan turib chumoliga chaqmoq otib yerga quladi. Shu paytda uni kallasiga katta tezlikda qalqon uchib kelib tegadi. Bu Kapitan Amerika edi. Steve darhol Adamga qarshi hujum qiladi va Adamga zarbalar beradi. Ammo jismonan kuchli bo'lgan Adam kapitanni bir zarbada yerga qulatadi. Bir tarafda Thor yerda Supermandan kaltak yemoqda, bir tarafda kapitan yerda yotibdi. Shu paytda uzoqdan bir narsa katta tezlikda kapitan tomon uchib keladi va uni qo'liga tushadi. Buni bilgandim. Bu Mjolnir edi. Mjolnir qayta tiklangan holda qiyin vaziyatda qolgan Thorga emas, aynan Steve'ga keladi. Steve bolg'ani ushlab Qora Adamga kuchli zarba beradi. Buning natijasida Adam osmonga ko'tarilib, yerga qulab tushadi. Thor ham katta g'azabda chaqmoq bilan Supermanni uchirib yuboradi. Stark bu paytda yerda qulagan Luthorni raketalar bilan portlatib yuboradi. Ammo qiyini endi boshlanayotgan edi. Superman chaqmoq natijasida yerga yiqiladi. Uni orqasidan esa Darkseid chiqib keladi. Thor darhol chaqmoq otadi, ammo Darkseidga ta'sir etmaydi va Darkseid omega nurini otib, Thorni mazasini qochirib qo'yadi. Darkseid Thorni ushlab o'ldirmoqchi bo'layotgan payt Mjolnir Darkseidning kallasiga tegadi. Darkseid Thorni tashlab yuboradi. Steve Mjolnir bilan sakrab Darkseidga kuchli zarba beradi va Darkseidni bir necha masofaga surib yuboradi. Steve Mjolnirni Darkseid tomon otadi. Ammo Darkseid ham anoyilardan emas. U Mjolnirga chap beradi va Steve tomon boradi. Steve Mjolnirni o'ziga chaqirib chaqmoq otaman deganda Darkseid o'ylab o'tirmay omega nurini otadi. Steve qalqonim bilan o'zini to'sadi, ammo omega nuri qalqonni teshib o'tib Steve'ga tegadi. Qalqon birmuncha lazerni to'sgani uchun Steve parchalanib ketmaydi, ammo ancha mazasi qochib qoladi. Ammo orqadan Darkseidga Qora Pantera hujum qiladi. Panteraning quvvatli zarbasi Darkseidni yerga qulatadi, ammo Darkseid Qora Panterani o'rnidan turib, ikkita normalni udar berib, nokdaun qiladi va bu paytda uchar kemalar Wakandani o'qqa tutib, vayron qilishayotgan bo'ladi. Qasoskorlar esa tobora mag'lubiyat tomon yaqin edilar. Darkseidning orqasida esa g'azabga to'la Wanda turar edi. Meni borimdan mahrum etding. Seni hatto kimligingni bilmayman. Bilib olasan. Wanda o'zini bor kuchini to'plab Darkseidga sehrini otadi. Sehr Darkseidni orqaga uchirib yuboradi. Ammo kutilmaganda Darkseid o'z hajmini kattalashtirib, ulkan ko'rinishga kiradi va Wanda tomon lazer otadi. Ammo lazer quvvat sehriga tegadi. Bu Doctor Strange'ning sehri edi. Bu paytda Thor tomon uchib kelayotgan Supermanga Steve bir amallab o'rnidan turib Mjolnirni otadi. Ammo Superman bunga chap beradi. Steve teshilgan qalqonni ham ochishga qaror qiladi, ammo Superman qalqonni ushlab oladi va katta kuch bilan kapitanga otadi. Natijada qalqon Steve'ni kallasiga tegib uzib o'tib ketadi va Steve qurbon bo'ladi. Bu paytda Darkseid yangi ulkan kemani ishga soladi. Bu kema teselak joylangan bo'lib katta quvvatli o't ocha olar edi. Natijada atrof tomon o't ochadi va barcha joyini vayron qila boshlaydi. Wanda Strange Wong o'z sehrlari bilan himoya qopog'ini yaratishadi, ammo ular uzoqqa chiday olmas edilar. To'satdan osmondan Darkseidning boshiga kuchli raketa uchib keladi va uni portlatib yuboradi. Darkseid osmonga qaraydi, osmonda esa
yuzlab kemalar paydo bo'lishadi va teserakt joylangan kema tomon o't ochib uni vayron qilishadi. Bu kemalar orasidan esa koinot himoyachisi kapitan Marvel chiqib keladi. Uni orqasida esa millionlab skrullar bo'lgan va qutqarilgan xalq bo'lgan Nick Fury boshchiligidagi kemalar paydo bo'lishadi. Men bu haqida ikkinchi qismda aytib o'tgan edim. Bu olamda Nick Fury va Carol Danvers skrullarga uy topib berishgan bo'ladi va shu tariqa skrullar yordamga kelishadi. Ana endi jang juda qiziq paytiga kiradi. Stark Thorga yordam bermoqchi bo'lganda yo'lidan Qora Adam chiqadi. Qora Adam kuchli chaqmoqlarni Starkga otadi. Aksincha bu chaqmoqlar Starkni yangi kostyumida katta energiya hosil qiladi va javoban bu energiyadan hosil bo'lgan quvvatni Stark lazerga aylantirib Adamga otadi. Kuchli lazer Adamga tegib uni yerga qulatadi. Adam qiynalgan holda o'rnidan turadi. To'satdan uni Speedy torlar bilan o'rab tashlaydi. Adam torlarni uzib tashlab Speedyga chaqmoq otaman deganda orqasidan qiliq sanchiladi. Bu Valkyria edi. Adam unga qarshilik qilmoqchi bo'ladi, ammo Stark kelib Adamni ko'ksiga lazerli qilichini sanchadi. Qora Adamda faqat bir imkoniyat bor edi va Adam o'sha imkoniyatni, ya'ni Shazam so'zini aytadi va osmonda katta chaqmoq hosil bo'ladi. Va Qora Adamni ustiga tushadi va katta portlash hosil bo'ladi. Bu chaqmoq juda kuchli edi va Valkyriyani bo'laklarga bo'lib tashlaydi. Stark esa kostyumi sabab omon qoladi, ammo jiddiy jarohat oladi. Adam endi oddiy odamga aylanadi va qochmoqchi bo'ladi, ammo uni ko'ksiga to'satdan kamon o'qi tegadi. Bu Clint edi. Orqadan esa Bucky kelib Adamni kallasini sindirib tashlaydi. Shu tariqa va nihoyat Adamni yengishga muvaffaq bo'lishadi. Strange bu paytda sehrlar bilan Darkseid bilan kurashmoqda edi. Superman Darkseidga yordam berish uchun uchadi, ammo yo'lidan kosmik quvvatga ega bo'lgan qo'lida teseraktni ushlab turgan kapitan Marvel paydo bo'ladi. Superman buni ko'rib katta tezlikda Carol tomon uchib zarba beradi, ammo bu zarba Carolga ta'sir etmaydi. Carol esa javoban hujum qiladi va ular o'rtasida ham jang boshlanadi. Endilikda Darkseidning qo'shini esa tobora kamaya boshlaydi. Boshqa lokatsiyada esa Darkseid Strangega lazer otadi. Strange himoya qobig'i bilan o'zini himoyalasa-da bu lazer kuchli bo'lganidan Strange'ni uchirib yuboradi. Bu paytda Steve'ning kallasi uzilib yotgan joyda Thor turar edi. Thor xomush holda Steve'ga so'zlaydi. Sen juda zo'r jang qilding, do'stim. Va munosiblarcha jang qilib o'lim topding. Men juda ko'pchilikni yo'qotdim. Oilamni, do'stlarimni. Endi ular uchun qasos oladigan payt keldi. Ota, sizni kuchingizni ishlatadigan paytim keldi. Va Thor katta g'azabda o'rnidan turadi va Darkseid tarafga qaraydi. Ko'zlaridan chaqmoq chaqnaydi va osmonda qora bulutlar hosil bo'ladi. Thor Mjolnirni qo'lga oladi va katta tezlikda Darkseid tomon uchadi. Darkseid takror Omega nurini Strangega otadi, ammo Wanda himoya devori bilan Strangeni pana qiladi. Shu paytda Darkseidning jag'iga dahshatli zarba tegadi va uni yerga qulatadi. Bu Thor edi. Darkseid arang o'rnidan turadi. Thor osmonga ko'tarilib dahshatli chaqmoq hosil qiladi va Darkseidning ustiga tashlaydi. Darkseid bu chaqmoqdan kuyib ketadi va yerga yiqiladi. Ammo Darkseid yana o'rnidan turadi. Bu paytda kapitan Marvel katta qiyinchilikka uchrayotgan edi. Afsuski, Supermanni Carol ham tutib qola olmaydi va uni ham Superman kuchli zarba bilan yerga qulatib, Darkseid va Thor tomon uchadi. Superman katta tezlikda uchayotgan payt Wanda uni sehr bilan yerga tushiradi. Superman yerga qulasa-da tezda o'rnidan turadi, ammo Strange sehrli zanjirlar bilan Supermanni ushlab oladi. Superman darhol lazer otib Strangeni yaralaydi. Wanda darhol telepatiyani ishga soladi va Supermanning o'yiniga kiradi. Wanda Supermanning barcha xotiralarini ko'radi. To'satdan Supermanning oldida Lois, ya'ni uni xotini paydo bo'ladi. Va unga bo'layotgan hodisalarda bu olam aybdor emasligini va Darkseid asosiy dushman ekanligini va uning do'stlari nohaq o'lim topishganini aytadi. Superman Loisni ko'rib o'ziga keladi. Endi voqealar 360 gradusga o'zgarib ketadi. Ha, Wanda illyuziya qilishi Supermanga yordam beradi. Superman endi g'azab bilan havoga ko'tariladi. Wanda esa Strangega yordam ko'rsatish uchun yoniga keladi. Bu paytda Darkseid kuchli zarba bilan Thorni uchirib yuboradi. Thor Mjolnirni otadi, ammo Darkseid bunga chap berib Thorga Omega nurini otadi. Lazer Thorga tegadi va deyarli hushsiz holatga keltiradigan paytda Darkseidning jag'iga super uppercut knockdown zarbasi tegadi. Bu Superman edi. Ha, bu Superman edi. Zarba natijasida Darkseid bir necha masofaga uchib ketadi.
Darkseid Omega otmoqchi bo'ladi, ammo Superman katta tezlikda Darkseidga uppercut zarbasini beradi va yerga qulatadi. Va Superman torn ustiga kelib unga qo'l uzatadi. Ularning yoniga Wanda, Carol va jarohat olgan Strange ham yetib kelishadi. O'rningdan tur, chaqmoq ma'budi. Biz birlashsak uni yenga olamiz. Nima? Nega sen menga yordam beryapsan? Sen ukamni, inimni o'ldirding. Ha, bilaman, men aytolmayman. Men ularni qaytara olmayman, ammo menga imkon ber. Oz bo'lsa-da aybimni yuvishimga ijozat ber. Tor, u barchasini tushunib yetdi. U ham yovuz sabab oilasidan va do'stlaridan ayrilgan. U bu ishlarni ataylab qilmagan. Nima bo'lganida ham bo'lar ish bo'ldi. Eng muhimi bu yo'g'iga to'g'ri harakat qilishdir. Yaxshi. Bo'lganlarni unutmayman, ammo birgalikda faqatgina bu yovuz sabab sen bilan birgalikda jang qilaman. Xo'sh, uni qanday qilib yengsa bo'ladi? Uni asosiy qudrati ko'zidagi lazerlarida. Ular juda qudratli, biz bu nuridan uni ayirishimiz va birgalikda uni yengishimiz kerak. Biz Superman bilan uni adabini beramiz. Sizlar esa boshqalarga yordam beringlar. To'r shu tariqa Supermanga Hemdanni qilichni beradi. Shu tariqa qasosxo'rlarga qo'shilgan Superman Darkseidga qarshi jangni boshlaydi. Darkseid o'rnidan turadi, ammo uni qarshisida To'r va Superman turar edi va ular o'rtasida jang boshlanadi. Darkseid lazerni otadi, To'r Mjolnir bilan lazerdan himoyalanadi. Shu paytda Superman javoban Darkseidga lazer otadi. Darkseid endi lazerni Supermanga yo'naltiradigan paytda katta tezlikda To'r Mjolnirni Darkseidning kallasiga joylab qo'yadi. Bu paytda Darkseid do'dirab qoladi. Superman va To'r kuchli zarbalar bilan Darkseidni kaltaklashadi. Goh Mjolnir, goh chaqmoqlar, goh lazerlar Darkseidga tegadi. Darkseid esa katta g'azabda bor energiyasini lazerga yo'naltiradi va lazer To'rga tegib uni yerga qulatadi. Bu paytda Darkseidning orqasidan Superman kelib uni o'ziga qilishni sanchadi. Darkseid esa Supermanni ushlab oladi, ammo katta chaqmoqlar osmondan Darkseidning boshiga tushadi. Darkseid yerga yiqiladi va holdan to'yadi. Endi bitta ko'zi yaralangan holatda Darkseid qoladi. Darkseid endi o'rnidan turaman deganda Wanda Darkseidni havoga ko'taradi. Va Wanda Darkseidni havoga ko'tarib tanasini parchalashni boshlaydi. Bu paytda orqadan Carol kosmik quvvatini, to'r chaqmog'ini, Superman lazerini, Wanda esa o'z sehrini Darkseidga otadi. Ha, qisqasi Darkseid tamom bo'ladi. Darkseid bunday katta kuchlarga qarshi tura olmaydi. To'r esa Mjolnir bilan Darkseidning boshiga o'zining bor kuchi bilan dahshatli zarba beradi va Darkseidning boshini parchalab tashlaydi. Bu tariqa va nihoyat Darkseidning hayotiga nuqta qo'yishadi va Darkseid o'ladi. Ammo uni oz bo'lsa-da armiyasi qoladi. Superman endi ularga boshchilik qilishi va endi ularni boshlig'i ekanligini aytadi. Ha, jang tugadi, ammo katta yo'qotishlar bo'ldi. Vision, Kapitan Amerika, Natasha, Heimdall, Loki, Valkyrielar halok bo'lishdi. Ammo bu hammasi emas edi. Strange deyarli o'lib borardi va vaqt toshini Wongga berib, endi u oliy sehrgar ekanligini aytadi. Olgan jarohati sabab Strange Wongning qo'lida vafot etadi. Va nihoyat dunyoda tinchlik o'rnatiladi. Hamma baxtli bo'lsin istaydi, to'g'rimi? Lekin hamisha ham bunday bo'lavermaydi. Balki bu safar bu yozuvni qayta ko'ryapsan degan umiddaman. G'alaba sharafiga. Oilalar tiklanganiga umid bog'layman. O'zimiz ko'zlagan maqsadga nihoyat erisha oldik deb o'ylayman. Axir shuning uchun kurashdik-ku. Tinchlik uchun. Barchasi tugadi. Superman qolgan qo'shin bilan o'z olamiga qolganlarni qutqarish uchun keladi, ammo avval u To'rni yoniga keladi. Sehrgaringiz meni muhim shaxs ekanligimni aytdi. Men sizlarni orangizda qarzdorman. Qachonki boshingizga xavf tushsa meni chaqiring. Bu qurilma olamlar aro portal qurilmasi. Buni senga topshiraman. Temir kiyimli odam. Men har doim yordamga shay bo'laman. Meni eslab qoling. Ismim Superman. Shu tariqa Superman qo'shin bilan o'zini olamiga yo'l oladi va barcha o'z yo'llari bilan ketishadi.
Shu tariqa voqealar ham o'z nihoyasiga yetadi. Ha, afsuski. Bu galgi rejang ham o'xshamadi Marhetdan. Xo'sh, endi nima qilasan? Bilasanmi nima, azizam? Men hech qachon bitta rejaga tayanib ish tutmaganman. Menda har doim boshqa rejalar ham bo'lgan. Xo'sh, boshqa rejalaring qanday? Bu olamda Darkseid'dan ham kuchliroq qahramonlar bor. Ularni ishga soladigan payt keldi.